Assalomu alaykum, usta akalar, yaxshimisizlar? Mana tip 33imiz keldi, hamma vaqtida ikki qavatli. Mana bular yuqori bo'ladi, bir qavatli bo'ladi. Bir qavatli bu, ha, bu ikki qavatli. Размер i ham gigant ekan bu. Bu ham панельный radiator 22, bu 33. Orasida farq qiladi. Olov bo'ladi, olov. Kimdir endi, masalan, batareykam isimayapti deydigan bo'lsa, размер iga размер i tushaverar ekan. Shunday buni olasizlar, uni qo'yib, uni olib tashlab, buni qo'yib qo'yaverasizlar. Effekti ikki barobar ko'p bo'ladi. Endi o'ylanish bo'lmaydi. Kichkina joylarga ham, katta joylarga ham kichkina batareyka qo'ysa bo'laveradi endi. Bu 40 ga 1 огромный, gigant bo'lib turibdi o'zi. Batareykani jinnisi keldi. Og'irligi og'ir emas ekan. Bitta yaxshi shogird olmasalaring, shogirdlardan ajrab qolishlari mumkin.